Bugun biz, ko'ryapsizlar, bir plyusga yubordi o'ynaymiz. Nima qilamiz desanglar, bitta o'ynaymiz. Men bitta video ko'rib oldim. Bitta хакерский narsalar bo'lar ekan. Hozir shu joyga borib ezib ko'raman. Agar shunaqa bo'lib qolsa, oxirigacha o'tishimiz kerak ekan. Agar o'tolmasak, mana shu bir plyus keyboardda qolib ketamiz ekan. Ana shu versiyada buni вообще qaytmaymiz ekan. Bo'lsam bolalar, hozir like, komment, подписка tashlab qo'yinglar, o'zinglarga mazza narsalar olib qo'yinglar, chips narsalar yeb ko'ringlar. Bo'lsam bolalar, videoga ketdik. Bolalar, birinchi, ikkinchi мир da o'tish kerak ekan, birinchi stageni ham o'tish kerak ekan bu yerda. Agar o'tmasanglar bo'lmayar ekan. Xullas bolalar, sizlarga bitta, sizlar o'tasizlar avatlarda, menga уже неинтересно. Qayergacha desanglar, mana shu narsani o'tishim kerak ekan. Jicha ishlatib yuboribman pulimni. Xullas. Do'stlar, mana 11 stagega qilamiz. Hech nima bilinmasa do'stlar, mana yerda parus minimus bor ekan. A shuni ezib ichiga kirsanglar, narsa turar ekan. Secret locker ekan. Voy, secret locker turibdi. Mana shu kubikda esa joyga bitta joyga teleport qilamiz ekan. Ezaymikan, ezmaymikan? Bolalar, like, komment bosib qo'ysanglar va obuna bosib qo'ysanglar, sizlar uchun shu 16 million vilsda olaman. Bolalar, qo'rqyapman, mayli. Ay do'stlar, nima bo'lyapti? Men boshqa dunyoga o'tib qolibman. Batta nima bu? Do'stlar, xato qildim shekilli. Qayerqa tushib qoldimmi? Xullas do'stlar, batta xuddi eski tsunamiga o'xshar ekan, ey. Bir plyus keyboardga o'xshar ekan. Batta turasiz, бабуч качаться. Xullas do'stlar, bo'lmasa mana shuni secret lockga aytdi. Mana shuni o'tmasang qaytmaysan dedi menga. Bo'lmasam do'stlar, oxirigacha o'tib ko'ramiz. Bo'lmasam, let's go. Man 100 speed bor ekan, shunga kirish kerakmi yoki. O, 100 speed berdi do'stlar. Mana shu video uzoq bo'ladi. Bir kubik oldim. Bitta tezroq anaqa qilaman. Xullas, nimadir галочка qilib turibdi, nimadir beraman. Qani? Nimadir berdi do'stlar. Qayerdan ochadi uni? O do'stlar, jicha скорость imni qilib yubordim. Xo'p, edges. Ha, mana do'stlar, nimadir beribdi. Summer nima u do'stlar? Xullas, питомец ekan, xullas. Yana yuz beryapti ekan do'stlar, ketdi. Xuddi tsunamidaqa ekan. Keyin birinchi stageda o'tdim, ikkinchi stagega keldim. Jicha jicha narsalarni olaman. Tezda, tezda, tezda. Xuddi bir plyus keyboardga o'xshar ekan. A shuni bosish kerak emas bitta do'stlar. Sizlar uchun bosdim-da, men uni olib olaman hozir. Sizlar uchun bosdim, shunaqa narsa chiqib qoldi. Xullas do'stlar, 10 stagega yetdik. Xullas, mana shu 10 10 stage deb 10 kubik berdi xullas do'stlar, mana ikkitadan berishni boshladi уже. Nima u? Nima u? 50 wins. Ha, ocholmayman uni. Yo, ochdim do'stlar. Nima tushdi? Ha. O, nimadir bo'ldi do'stlar? Mana shuncha narsalar bo'libdi. Equip base deyman. Xo'p do'stlar. Mana bu nima bu? Nima bu do'stlar? Ye boy! Lekin do'stlar, meni Robux'im yo'q hozir. Keyingi videoda aniq donat qilishim mumkin. Nima bu? Tushunmayapman. Bo'pti, olaveramiz. O, menga narsa berdi. 22-уровень bo'ldim. Tez o'tyapman endi. Do'stlar, endi shans bo'ldi shunaqa o'tish uchun. Narsa beryapti jicha-jichadan. O'taman deb o'ylayman. Agar o'tsam, like, komment, obuna bosib qo'yasizlar. Xo'p, 4-stagega keldik. Bakka sakrash kerak ekan, bo'ldi, sakraymiz. Akkacha o'tib olamiz. Xuddi S1 plus keyboardga o'xshar ekan. Yo'q, do'stlar. Rebirth qilib olar ekan, shu yerda ham rebirth qilaman. Manga любой. Xullas, do'stlar, bu yerda ham 3x speed bor ekan. Men lekin 3x speed menda yo'q. What? 54 Robux. Do'stlar, undan ko'ra mana shundan anaqa qilib ko'raveramiz. Xullas, do'stlar, jicha farmить qilib olaman. Hop. Bu yerda ham xuddi shunaqa o'xshar ekan, faqat bu yerda petslar bor ekan. Do'stlar, что-то не то. Admin o'zi kirgizib qo'ydimi? Nimadir chiqadi. Do'stlar, xullas, like, komment, obuna bosib qo'ysanglar, sizlar uchun shuni o'taman. Xullas, 100x nechi pul turar ekan bu yerda? Hacker treadmill. Hacker bo'lmayman, chunki разработчик забанить qilishi mumkin. Xullas, do'stlar, mana bu yerda Infinity Fred, ey. Yo'qali. Друзьям qo'shmaysan нафиг. Друзьям qo'shsang, san kutsan. Xullas, do'stlar, mana. Nimalar qilamiz ikkinchi stagega? Har doimda o'tyapmiz. Uchinchi stageda zo'r o'tamiz. Uchinchi stageda oson. Birinchi stage qiyinroq. Nima deyapman, do'stlar? Uchinchi stage oson. To'rtinchi stage qiyin xolos. Do'stlar, like, komment bosib qo'yinglar. O'taman. Сюда домой. 10 ta kubik olamiz. Shunaqa narsalar. Do'stlar. Hop, do'stlar, mana bu yerda yana tezda yurib ketaveramiz. Kubiklar qolishim kerak ekan. Birinchidan, bu yerda ham xuddi narsalar bor ekan. И bu yerda boosts bor ekan. Nimalar bor ekan? Xo'p. Rainbow Trail 2,5 mingcha pas beradi, do'stlar. Nima bu? Oson narsalar olish kerak. E? Wow! Endi tushundim, do'stlar, mani Miyot anaqaga jo'natib yuboribdi. Blogerlarda ko'rdim, sinab ko'raychi degandim, o'xshab ketdi-yu, do'stlar. Bekor qilish mumkinmi, разработчик? Yo'qmi? Voy, бля, do'stlar. Yordam beringlar. Voy, do'stlar, nima bu? Voy! Wow! Do'stlar, sizlar uchun shunaqa qilyapman. Voy, ay, mazza ekan, mazza ekan. Xullas, do'stlar, bitta 50 anaqa berar ekan, 50 ni olaman. Xullas, do'stlar, nima bu? Voy, mazza, mazza, yaxshi. Xullas, скорость imni качать qilaman. Nimalar bu yana? Xullas, do'stlar, mana shu oxirigacha boramiz deyman endi. O'tsam o'taman oxirigacha. Hop. Do'stlar, men donatsiz o'taman deb o'ylayman. Hamma shu скорость imni qayerga borsam, mana shu yerga bora olaman xolos. Tez yuguramiz, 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 yuguramiz. Ular to'rtinchi stage oson. Shunday o'tamiz, shunday. Sakramasdan. Bam! Do'stlar! Yutqizdi-yu! Do'stlar, 1000 ta obunachi qilinglar. Men sizlarga 100x trail beraman. Ey, trail deyapman ekan. Treadmill beraman. U meni 1000 ta obunachi qilsanglar, menga content creator beradi разработчик. Shuning uchun 1000 ta obunachi qilinglar, iltimos sizlardan so'rayman. Qaranglar. Oh. Oy, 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 50 ta olamiz, xullas, do'stlar. Nimadir bo'lyapti, xullas. Men tezda mana uni gold treadmill olmayman. Qimmat ekan, do'stlar. Top players ko'raylikchi. Top players 38 soat o'ynagan ekan. What the hell, bro? Do'stlar, xohlaysizlarmi? Bo'pti. 30 ta layk yig'sin. Mana shu топ мир ga chiqaman. Mana shu o'yinni разработчик mana qilganni top 100 ga chiqaman. 40 mingta wins qilishim kerak ekan. Bu qiyin, do'stlar. Au, 1+ keyboardda oson deyishinglar mumkin menga. Man bu botga o'ynayapman, hali noldan boshladim, do'stlar. Shuning uchun layk, komment, obuna bosib tursanglar. Shu 100 ta. Xo'p, mayli, 30 ta layk yig'sin. Men shunaqa top 100 ga tushaman yoki undan ham o'tib ketaman. Do'stlar, mana shu videoda tezroq 30 ta layk bo'lsin, men sizlarga javob beraman, o'tib beraman. 100-chi. Keyin skrin qilamiz. Do'stlar, skrin qilib olamiz. Men top 100-ga chiqib olaman shunga agar o'tib ketishmasa, даже hozir chiqalamanu, lekin просто videoyim uzoq bo'lib ketadi. Shuning uchun men jicha qilib ketyapman. Xullas, 50 batta nechi berarkan? 28 достоин man uni. Достоин man. Достоин man. Yes, do'stlar. Nechikan bu? Jicha anaqa qilib olaylik, фармить qilib olaylik. Ey, 100 ta olib olaylik, xullas, do'stlar. Nechi kerak ekan? 500, xo'p, ketdi. Xo'p, do'stlar. Уже ko'rdinglar, bir 10 stagegacha yetyapmiz. Баг bo'larkan, do'stlar, bitta kekunicho. Qaranglar, u xullas, do'stlar, сразу o'tib beraman desam, yutkazaman ekan. I, do'stlar, o't ketdi bu. Bum. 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 Xo'p, orqasida yugurishimiz kerak. Mana shu yerda turib. Сразу bosdik, bosdik, bosdik. Orqaga qaramaymiz. Не даем задний. Всё, o'tdik. 100 ta olaman yana. Keyingi videoda donat qilaman. Shu donat qilib nimadir olaman. E, mani admin trade aka Mini Steps. Nima? Do'stlar, Mini Steps ekan 1,5 ming dollar. 1,5 ming Robux. U menga katta Robuxlar, like, komment, obuna bosib tursanglar, man albatta donat qilaman. Shunaqa Robuxlar sizlar like, komment, obuna bosib tursanglar, 10 mingta obunachi bo'lib 100x trade mall beraman. Sizlarga aytyapman. Xullas, do'stlar, shu 500 ta kub qilib o'tib ko'ramiz, jicha update qilib olamiz o'zimizni. Voy, что-то не то. Xullas, do'stlar, qaranglar. Tezda o'tamiz. Bo'ldi. Tezda, tezda, tezda. Не даем задний, bro. Ha, bo'ldi, o'tdik. Xullas, do'stlar, mana shuni ham o'tib ko'raymikin? O'tib ko'ramiz, mayli, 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 o'tib ko'ramiz. Bo'ldi, do'stlar. Yo'q deb qo'ydim. Voy. Nima menga anaqa qilyapsan? Shu hakka дорожкani olaman deb. 10x pet steps nech pul? What the hell, bro? Nech pul turishini bilasizlar ekan. Xullas, do'stlar, nimani olamiz desak, inverter yo'q, bu bo'lmaydi, ikkinchi yo'q, bu ham bo'lmaydi. Bo'lmasam nima olamiz desanglar, free berar ekan, bor yo'q ha. Nimadir bo'lyapti. Xullas, do'stlar, men oxirigacha o'tolmadim. Ana shuning uchun 1+ keyboardda o'talamanmikan? Bo'pti. Разработчик nechinchi stagegacha? 10 stagegacha bo'ldi. Do'stlar, 12 10 stagegacha borsam qo'yar ekan. Nima bu hacker? Do'stlar, давай, давай. Bo'ldi, bosdi, bosdi, bosdi. Не даем задний! 10 stagegacha borolmayman, разработчик. Разработчик, 10 stagegacha borolmayman, yordam ber. 8 stagegacha bor. Xo'p. Do'stlar, не даем заднее это. Orqaga qaramaymiz. Faqat oldiga. 8 stagega yetdik, do'stlar. Do'stlar, qaytararmikin mani bir plyus keyboardga? Wow, do'stlar, biz 1 plyus keyboardga qaytdik, do'stlar. Xudoga shukr. Разработчик, senga ham rahmat. Sen oxirigacha поддержка qilvording. Content creator bersang bo'ldi menga. Xullas, do'stlar, bo'ldi, do'stlar. Biz qaytdik, xullas, 1 plyus keyboardda o'zimni yaxshi ko'rgan 3x дорожка ham bor. Bu eng yaxshi дорожка m bo'ladi menda. Afsus. Yaqinda donat qilsam 9x speed treadmill olaman. Bo'lmasam video tugaydi, do'stlar. Bo'lmasam bo'pti.